to'y qilish qiyin emas. Ota-onalari farzandlariga o'g'ildir, qizdir yomonini ravo ko'rmaydi. Shuning uchun ota-onangizga yoqqanini olavering. Sizga yoqqani juda ko'pchilikka yoqib qolishi ham mumkin. Shuning uchun ota-onangiz yoqtirganini olavering yigit-qizlar. To'y qilish qiyin emas. Nikoh o'qitirasiz bir xonada. Kelin qiz juvon dugonalari bilan. Xonada bir xonada kuyov to'ra ulfat do'sti jo'ralari bilan. Ana shirin dasturxon bazmi jamshid bemalol o'ynab kulaveradi. Hozirgi yoshlar nima qiladi? Hovlida qilmaysan to'yi deydi. Kafe, restoranga boramiz deydi. Bola bo'lib samokat mingan emas, velosiped olgan emas, limuzinni olib kelaman men kelinni deydi. Bizni to'yimizga ashulachilar kelardi. Hozirgi yoshlarni to'yiga repchilar keladi, rep. Kim aytadi repni? Ha? Shohruh rep aytib qolsa kelib a? Kuyovga. Balanda tanda, hayotda chiganda, kuyov uylanyapti, xotin topilganda. Kim ay, kim ay, bitta boshini ikkita qilgan, kim ay, kim ay, ikkita oyog'ini to'rtta qilgan, kim ay, kim ay, insofga qay, o'chog'ingni o'tirlik qilgan, quchog'ingni xotinlik qilgan, kim ay, kim ay, esingdami kuyov to'ra, to'yda oldin qizlar bilan yurardinga jo'ra, nima qizlar bilan yurmay o'g'il bolalar bilan yurganda kelin tegarmidi, bo'lardi-ku masqara, korotchi kuyov to'ra. Araq, sigaret, nasha, endi vredni privichkalarni tasha. Tushmasin desang oshimga pasha. Buyog'iga kelin bilan spokoyni yasha. Yasha, yasha, yasha. Kelin! Oh. Kelin! Kelin! Ripimiz kelmasin sizga malol. Boshingizdan vijizdek tushmasin ro'mol. Meni ishim lamka kiyaman deb kislyak qilmang. Eringizni nikohda oqa deb chaqirmang. Qaruvchi sizlarga baxt tilaymiz, 10 ta bola naxt tilaymiz. O'nta bolaga duh yetsa maqtaymiz. Shunaqa deb yedirib ketaverar ekanlar meni. Yoshlar o'tiraverar ekan. Ustoz san'atkorlar shunaqa qiliq qilsa, estradamiz yulduzlariga o'xshab chiqib olib. Ha? Komodir Rahim chiqib qolsalar. Ohohoy! Nargis! Ohohoy! Nargis! Ohohoy! Nargis! Ha? G'ulom aka chiqib qolsa, Dilaram! Dilaram! Sen malika men g'ulom! Ha? Sherali aka Jo'rayev chiqib qolsa, buyuk hofizimiz. Kecha oqshom falakda, oy bo'zari botganda, Zuhro yulduz multirab xiraxanda otganda. Munojat Yo'lchiyeva chiqib qolsa, kecha kelgundir deb bor. Ul sarvi gulru kelmadi. Astag'firulloh. O'zimizni o'zbekchasidan qo'ymasin.